Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan innovatsiya to'plamidan 5-mavzu, ya'ni notekis harakat mavzusini yechimlarini boshlaymiz. Demak, birinchi masalada o'rtacha tezligi 18 km/soat bo'lgan velosipedchini 4 soatda bosib o'tgan masofasini aniqlang. Demak, o'rtacha tezligi berilgan. V teng 18 km taqsim soat. Vaqt 4 soat. Demak, masofa S so'ralgan. Formulasi S teng V ko'paygan T. Ya'ni 18 ni 4 ga ko'paytirsak 72 kilometr bo'ladi. Demak, bu Y javobda turibdi. Ikkinchi masalada 5 minutda 6 kilometr masofani bosib o'tgan avtomobilning o'rtacha tezligini aniqlang. Demak, 5 minut bu T bilan belgilanadi. T teng 5 minut. S teng 6 kilometr. Avtomobilning o'rtacha tezligi, ya'ni V o'rtacha tezlik. O'rtacha tezlik, ya'ni metr taqsim sekund birligida so'ralgani uchun mana bu vaqtni sekundga, mana bu yo'ldagi 6 kilometrni metrga o'tib olish kerak. Demak, 5 minutni sekundga o'tadigan bo'lsak, demak 5 ni 60 ga ko'paytiramiz. Demak, bu 300 sekund bo'ladi. Demak, 6 kilometrni metrga o'tadigan bo'lsak, demak 1 kilometr 1000 metr bo'lgani uchun, demak 6 ni 1000 ga ko'paytiramiz. Demak, bu 6000 metr bo'ladi. Endi esa tezlikni formulasini tashlaymiz. Demak, V o'rtacha teng S taqsim T. S teng, bu yerda S imiz 6000 ga teng, vaqt esa 300 ga teng. Demak, nollarni qisqartirsak, 60 ni 3 ga bo'lsak, demak 20 metr taqsim sekund chiqadi. Demak, B javobda turibdi. Keyingi masala, demak 3-masala. Sportchi 10 metr taqsim sekund tezlikda 4 sekund. Demak, sportchi dastlab V1 teng 10 metr taqsim sekund tezlik bilan 4 sekund harakatlangan. Demak, bu T1 bo'ladi. 4 sekund. Keyingi 6 sekundda, demak T2 teng 6 sekund vaqt davomida 13 metr taqsim sekund tezlikda harakatlandi. Demak, bu V2 13 metr taqsim sekund. Sportchining o'rtacha tezligini toping. Demak, V o'rtacha tezligini top. Demak, o'rtacha tezlikning o'zi asosiy formulasi V o'rtacha teng S umumiyni T umumiyga bo'lishadi. Ya'ni umumiy yo'llarni qo'shib, ya'ni S1 plus S2 plus Sn gacha qo'shib, vaqtlarni ham qo'shib bo'lish kerak. T1 plus T2 plus Tn gacha. Demak, bu yerda V o'rtacha teng S1 plus S2 taqsim T1 plus T2 bo'ladi. Demak, S1 S2 yo'q bo'lgani uchun S1 ni o'rniga V1 T1, S2 ni o'rniga V2 T2 qo'yiladi. Demak, bu yerda T1 plus T2. Endi V1 imiz 10, T1 imiz 4 plus V2 13, T2 6. T1 4 plus T2 6. Demak, 14 40 plus 13 ni 6 ga ko'paytirsak 60 78. 4 ga 6 ni qo'shsak 10. 40 ga 78 ni qo'shsak, demak 118. Bo'lingan 10. Demak, 11,8 metr taqsim sekund. B javob bo'ladi. Keyingisi 4-masala. To'rtinchi masalada jism umumiy yo'lni dastlabki 3dan 1 qismida 10 km taqsim soat
keyingi 3/1 qismida 60 kilometr taqsim soat va oxirgi 3/1 qismida 30 kilometr taqsim soat tezlik bilan yurdi. Uni butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligini aniqlang. Demak, bu masalada yo'l teng 3 ga bo'lingan. Yo'l teng 3 ga bo'lingan vaqtda, demak bu yerni V1, bu yerni V2, bu yerni V3 tezlik bilan o'tsa, demak S taqsim 3, S taqsim 3, S taqsim 3. Ya'ni yo'l bu yerda 3 ga bo'lingan. Mana shu yerda yo'l 3 ga bo'lingandagi o'rtacha tezlikni tayyor isbotlangan formulasi bor. Shundan o'rtacha tezlik topib olamiz. Demak, yo'l teng 3 ga bo'linadigan bo'lsa, 3 V1 V2 V3 bo'lingan V1 V2 plus V1 V3 plusdan V2 V3. Ya'ni mana shu formuladan hisoblab qo'ysak bo'ldi. Demak, yuqorida 3 ko'paytiramiz, V1imiz 10, ko'paytiramiz V2imiz 60, ko'paytiramiz V3imiz 30. Demak, V1 V2 10 ko'paytiramiz 60 plus V1 V3 10 ko'paytiramiz 30 plusdan V2 V3, ya'ni 60 ko'paytiramiz 30. Demak, yuqorisida 30, 60, demak 3 ni 10 ga ko'paytirsak 30 bo'ladi. 30, 60 ko'paygan 30. Demak, 10 ni 60 ga ko'paytirsak 600 plus 300 plus 60 ni 30 ga ko'paytirsak 1800 teng 30 ko'paytiramiz 60 ko'paytiramiz 30. Pastda. Demak, 600 ga 300 ni qo'shsak 900 bo'ladi. Demak, 900 ga 1800 ni qo'shsak 2700 bo'ladi. Teng, bu nollarni qisqartirsak bo'ladi. Keyin 3 ni 27 ga 27 ni 3 ga qisqartirsak, bu yerda 9 qoladi. 9 bilan 6 ni 3 ga qisqartirsak bo'ladi. Bu yerda 3, bu yerda 2 qoladi. Demak, 30 ni 2 ga ko'paytirsak 60 ni bo'lamiz 3. Demak, 20 metr taqsim sekund. Demak, butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligi uni 20 metr taqsim sekund ekan. kilometr taqsim soat ekan. Demak, tezliklar kilometr soatda berilgan edi. Javob ham kilometr taqsim soatda chiqadi. Demak, bu C javobda turibdi. 5-masalada avtomobil sayohat vaqtini 4/1 qismini 8 metr taqsim sekund tezlikda, qolgan qismini esa 4 metr taqsim sekund tezlikda bosib o'tdi. Avtomobilning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligini toping. Demak, avtomobil sayohat vaqtini 4/1 qismi desa, demak T1 teng T taqsim 4 bo'ladi, ya'ni 4/1 qismi. Demak, V1 8 metr taqsim sekund bo'ladi. Qolgan qismi, ya'ni 4/1 qismi bo'lsa, qolgan qismi 4/3 qismi bo'ladi. Demak, bu yerda T2 teng 3T taqsim 4 bo'ladi. Qolgan qismi esa 4. Demak, V2 4 metr taqsim sekund bo'ladi. Avtomobilning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligi, demak, V o'rtacha tezlik so'ralgan. Endi o'rtacha tezlikning asosiy formulasi V o'rtacha teng, demak, S1 plus S2 plus S3 yo'q, 2 ta S bo'ladi, ya'ni S1 plus S2 bo'ladi. Ya'ni V1 T1, V2 T2 bor. Mahrajda T1 plus T2 teng. Tak.
S1 ni o'rnina V1 ko'paygan T1 qo'yamiz. V1 ko'paygan T1 plus S2 ni o'rniga V2 ko'paygan T2. Mahrajda T1 plus T2. Demak, V1'imizni o'rnina 8 qo'ysak, 8 ko'paytiruv T1'imiz T taqsim 4. T taqsim 4 plus V2 4 ko'paytiruv T2 ni o'rnina 3 T taqsim 4 qo'yamiz. Demak, mahrajda T1 plus T2. O'zi umumiy vaqt T ga teng, shuning uchun T1 plus T2, ya'ni uni T desam bo'ladi. Masalan, ko'rsak, ya'ni T1 T2 ni ko'rsak, ya'ni T taqsim 4 ga 3T taqsim 4 ni ko'rsak, 4T taqsim 4 bo'ladi. U 4 lar qisqarib, ya'ni T ni o'zi qoladi. Endi yuqorida 8 bilan 4 qisqarsa 2, demak 2T plus 4 bilan 4 qisqarsa bu yerda 3T. Mahrajda T. Demak 5T taqsim T, ya'ni T lar qisqarsa 5 metr taqsim sekund chiqadi ekan. Demak 5-chi masalaning javobi 5, ya'ni B javobda turibdi. Oltinchi masala. Jism umumiy vaqtini birinchi 3dan 1 qismida, demak T1 teng T taqsim 3 qismida 20 metr taqsim sekund. Demak V1 teng 20 metr taqsim sekund. Ikkinchi 3dan 1 qismida, ya'ni T2 teng T taqsim 3. Bu yerda V2 teng 40 metr taqsim sekund tezlik bilan yurgan. Demak, 3-chi T3 ham T taqsim 3 bo'ladi. Qismida 30 metr taqsim sekund tezlik bilan, ya'ni V3 teng 30 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlandi. Bu harakat davomida jismning o'rtacha tezligini toping. V o'rtacha. Yana o'rtacha tezlikning asosiy formulasini yozamiz, ya'ni S1 plus S2 plus S3. Bu yerda 3 ta S bo'ladi. Nimaga desa 3 ga bo'linib turibdi. Demak T1 plus T2 plus T3 bo'ladi. S1 ni o'rniga yana V1 T1 plus S2 ni o'rniga V2 T2 plus S3 ni o'rniga V3 T3 qo'yamiz. Demak, mahrajda yana T1 plus T2 plus T3 bo'ladi. Demak, V1'imiz 20 ko'paytiruv T1'imiz T taqsim 3 plus V2'miz 40 T2'miz T taqsim 3 plusdan V3'imiz 30 T3'imiz T taqsim 3. Mahrajda, ya'ni T taqsim 3 plusdan T taqsim 3 plusdan T taqsim 3. Demak, barchasida T taqsim 3 bo'lgani uchun bularni qo'shib bersak, demak 20 plus 40 plus 30, ya'ni T taqsim 3 ni qavsdan tashqariga chiqarsak 20 plus 40 plus 30 bo'ladi. Mahrajda bularni 3sini ko'rsak 3T taqsim 3, ya'ni T bo'ladi. Demak, T taqsim 3 20, 40, 60, 90 ko'paytiruv 90 taqsim T. T bilan T qisqaradi. 90 ni 3 ga bo'lsak, demak 30 metr taqsim sekund bo'ladi. 6-masalaning javobi E javob bo'ladi.
Yettinchi masala. Avtomobil yo'lni 4 dan 1 qismida 10 metr taqsim sekund, qolgan qismida esa 20 metr taqsim sekund tezlikda harakat qildi. Avtomobilning butun yo'l davomida o'rtacha tezligini aniqlang. Endi bu yerda yo'lning 4 dan 1 qismida degani uchun S1 teng S taqsim 4 deb olamiz. Yo'lning 4 dan 1 qismida. Demak, V1imiz 10 metr taqsim sekund. Qolgan qismi, ya'ni tushunmadi bu. 4 dan 1 qismida bo'lsa, bu yer S taqsim 4 bo'ladi. Ya'ni buni qolgan qismi esa 4 dan 3 bo'ladi. Shuning uchun S2 teng 3S taqsim 4 bo'ladi. Mana shu qismdagi tezligi, ya'ni V2 20 metr taqsim sekundga teng ekan. Avtomobilning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligi. Demak, V o'rtacha so'ralgan yana. Demak, o'rtacha tezlikni asosiy formulasi yana shu S umumiy taqsim T umumiy. O'zi o'rtacha tezlikni barcha masalalarning yechimlari mana shu formuladan chiqadi. Demak, bu yerda S1 S2 S1 plus S2 mahrajda T1 plus T2. Endi bu yerda vaqt yo'q bo'lgani uchun yuqorida S1 plus S2 T1 plus T2 ning o'rniga, demak, S1 bo'lingan V1 plus T2 ning o'rniga S2 bo'lingan V2 qo'yiladi. Demak, suratda S taqsim 4 plus 3S taqsim 4 mahrajda S1 ni o'rniga, demak, S taqsim 4 qo'ysak, S taqsim 4, ya'ni 4 V1 ni o'rniga tushsa, bu yerda 4 V1 bo'ladi. Plusdan S2 ni o'rniga 3S bo'lingan 4, mana bu V2 ni o'rniga tushadi, 4 V2 bo'ladi. Endi bu yerdan S taqsim 4 larni qavsdan tashqariga chiqarsak, demak, S taqsim 4 chiqsa, demak, 1 plusdan 3 qoladi. Mahrajdan ham S taqsim 4 larni qavsdan tashqariga chiqarsak, bu yerda 1 taqsim V1 plus bu yerda 3 taqsim V2 qoladi. S taqsim 4 lar qisqarib ketsa, demak, suratda 1 ga 3 ni qo'shsak 4, mahrajda endi. Mahrajda endi bu yerda mahraj berish kerak. Bunga V2 dan, bunga V1 dan. Demak, bu yerda V2 plus 3 V1 mahrajda V1 V2 yuqoriga, ya'ni suratga chiqib keladi. Demak, V1 V2. Endi 4 ko'paytiramiz. V1imiz 10 metr taqsim sekund edi, V2imiz 20 metr taqsim sekund. Mahrajda V2imiz 20 plus, ya'ni 3 ko'paytiruv V1 10 bo'ladi. Suratda 4 ni 10 ga ko'paytirsak 40, 40 ni 20 ga ko'paytirsak, demak, 800. Mahrajda 3 ni 10 ga ko'paytirsak 30, 30 ga 20 ni qo'shsak 50 bo'ladi. Demak, 0 lar qisqarsa 80 ni 5 ga bo'lsak, demak, 16 metr taqsim sekund chiqadi. Demak, Y javobda berilgan. 8-masala. Chizmasi bor ekan. Sakkizinchi masalada, agar moddiy nuqta A, B, C D trayektoriya bo'ylab harakatlansa va A nuqtadan D nuqtaga 8 sekundda yetib borsa, uning yo'l bo'ylab o'rtacha tezligini aniqlang debdi. 8-masala.
Yo'l bo'ylab o'rtacha tezligi deganda, ya'ni mana bu bosib o'tgan masofalarni ko'rsak, umumiy yo'l chiqadi. Demak, shu yerda 8 sekund o'tgan bo'lsa, demak bu 8 sekund umumiy vaqt bo'ladi. Demak, o'rtacha tezligi s umumiy yo'lni t umumiy vaqtga nisbati bo'ladi. Demak, s umumiy yo'l deganimiz s1 plus s2 plus s3 mahrajda t umumiy. Demak, teng s1 4 metr plus s2 8 plus s3 yana 4. Mahrajda t 8 sekund. Demak, surati 16, mahraji 8, 16 ni 8 ga bo'lsak 2. Ya'ni javobi 2 metr taqsim sekund ekan. Javob. Keyingi 9-masala. Demak, chizma berilgan ekan. Jism to'g'ri burchakli uchburchakni A nuqtasidan S nuqtasiga 2 sekundda o'tadi. Uning ko'chish va yo'lga nisbatan o'rtacha tezligini aniqlang. Demak, A nuqtadan harakat boshlanib, ya'ni bu S nuqtaga kelguncha 2 sekund vaqt o'tadi ekan. Uning ko'chishi va yo'lga nisbatan o'rtacha tezlik. Demak, ko'chishi va yo'lga nisbatan tezlik, ya'ni 2 marta o'rtacha tezlik so'ralgan. Demak, ko'chishga nisbatan desa, s ko'chishni t vaqtga bo'lamiz. Yo'lga nisbatan bo'lsa, ikkinchi o'rtacha tezlikda s yo'lni bosib o'tgan masofasini t vaqtga bo'lamiz. Demak, birinchida ko'chishi, demak, ko'chishini topib olishimiz kerak. Ko'chishi demak, u A nuqtadan S nuqtaga yetib kelgan bo'lsa, mana bu A nuqta bilan S nuqtani tutashtiruvchi kesma bu S ko'chish bo'ladi. Endi bu ko'chishni topish uchun Pifagor teoremasidan foydalanamiz. Ya'ni katetlarning kvadratlari yig'indisi mana bu gipotenuzaning kvadratini teng bo'ladi. Ya'ni 8 ning kvadratiga, demak, 8 ning kvadratiga qo'shsam 6 ning kvadrati teng s ko'chishning kvadrati bo'ladi. Demak, buning kvadrati 64 plus buning kvadrati 36 teng s ko'chishning kvadrati. Demak, 64 ga 36 ni qo'shsak 100 teng s ko'chishning kvadrati. Demak, s ko'chishimiz 10 metr chiqdi. Ya'ni u 10 metr masofaga ko'chgan. Demak, s ko'chishning o'rniga 10, vaqtning o'rniga esa 2. Demak, 5 metr taqsim sekund ekan. Demak, ko'chishiga nisbatan o'rtacha tezligi 5 metr taqsim sekund chiqdi. Endi yo'liga nisbatan desa, mana bu bosib o'tgan yo'llarni qo'shsak yetarli. Demak, mana bu yerda 8 plus 6 bo'lingan, ya'ni vaqtning o'rniga 2. Demak, 14, 14 ni 2 ga bo'lsak, 14 ni bo'lamiz 2 ga teng 7 metr taqsim sekund chiqadi. Demak, bizlardan dastlab ko'chish, keyin yo'lga nisbatan o'rtacha tezligi degani uchun birinchi 5, ikkinchisi 7 bo'ladi. 5, 7. Demak, Y javobda turibdi. 9-da Y javob bo'ladi. Shu 10-masalani ham shu yerga sig'dirsak bo'ladi. Demak, 10-masalada poyezd 300 km uzunlikdagi yo'lni bir qismini 2 soatda, qolgan qismini esa 3 soatda bosib o'tdi. Butun yo'l davomidagi o'rtacha tezlik. Demak, 300 km yo'l bor. Masalan, bir qismini, mana bu bir qismini umumiy bu 300 km, ya'ni bu s umumiy bo'ladi. Ya'ni mana bu bir qismini, ya'ni T1 teng 2 soatda. Demak, 2 soat. Qolgan qismini esa 3 soatda bosib o'tgan. Demak, o'rtacha tezlik so'ralgan. V o'rtacha teng S umumiy qilingan T umumiy. Demak, S umumiyimiz bor. T umumiyning o'rniga T1 plus T2 qo'yiladi. Demak, S umumiyning o'rniga 300 qo'yamiz. Mahrajda T umumiyning o'rniga, ya'ni T1 plus T2 ning o'rniga T1imiz 2 plus T2imiz 3. Demak, 300 ni bo'lamiz 2 ga 3 ni qo'shsak 5 ga. Demak, 60 kilometr taqsim soatda chiqadi.
Demak, 10-ning javobi, ya'ni 60 Y javobda turibdi. O'n birinchi masalada Qarshidan Samarqandga boradigan avtomobil dastlabki 100 kilometrni 1 soatda, qolgan 240 kilometrni 3 soatda bosib o'tdi. Avtomobilni butun yo'l davomidagi o'rtacha tezlik. Demak, 11-chi masala demak S1 100 kilometr, ya'ni T1imiz 1 soat. S2 240 kilometr, ya'ni T2 3 soat. Avtomobilni butun yo'l davomidagi o'rtacha tezlik, ya'ni V o'rtacha. V o'rtacha tezlik teng S1 plus S2 mahrajda T1 plus T2. Ya'ni mana shu formulada hisoblab qo'ysangizlar, ya'ni masalaning javobi chiqadi. Ya'ni hamma masala bir xil bo'lib takrorlanib kelyapti. Demak, 12-chi masalaniga o'tamiz. Mashina 150 kilometr yo'lni 2 soatda bosib o'tdi va keyingi 3 soatda xuddi shunday yo'l bilan qaytdi. Avtomobilning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezlik. Demak, mana 150 kilometr yo'lni 2 soatda bosib o'tibdi. Ya'ni T1 teng 2 soatda bosib o'tibdi. Va keyin 3 soatda xuddi shunday yo'l bilan qaytdi. Endi mana shu 150 kilometrga borib, yana orqaga 150 kilometr, ya'ni dastlabki joyiga keldi. Demak, S2 ham 150 kilometr bo'ladi. Demak, lekin uni 3 soatda bosib o'tibdi. Avtomobilni butun yo'l davomidagi o'rtacha tezlik. Yana o'rtacha tezlik formulasiga tashlaymiz. S1 plus S2 mahrajda T1 plus T2 bo'ladi. Ya'ni S1 ning o'rniga 150 plus S2 ning o'rniga ham 150, T1 ning o'rniga 2 plus T2 ning o'rniga 3. Demak, 300 taqsim 5. Demak, 60 kilometr taqsim soat. B javobda. 13-chi masala. Avtomobil 250 metr yo'lni birinchi 5 dan 2 qismida 20 metr taqsim sekund tezlikda, qolgan qismida esa 10 metr taqsim sekund tezlikda harakat qildi. Mashina butun yo'l bo'ylab o'rtacha tezligini aniqlang. Demak, umumiy 250 metr yo'l bor ekan. Demak, S teng 250 metr. U yo'lning birinchi 5 dan 2 qismi desa, demak S1 ni ya'ni 5 dan 2 qismi desa, ya'ni 5 dan 2 ni S ga ko'paytirganimiz bo'ladi, ya'ni S1 masofa. Demak, 2 taqsim 5 S ning o'rniga 250 qo'ysak, 250 bilan 5 qisqarsa, bu yerda 50 qoladi. 2 ni 50 ga ko'paytirsak 100 metr. Demak, S1imiz bu yerda 100 metr ekan. Shu 100 metr masofani 20 metr taqsim sekund tezlikda dedi. Demak, V1imiz 20 metr taqsim sekund bo'ladi. Qolgan qismida esa 10 metr taqsim sekund tezlikda. Endi S2 buning qolgan qismi, demak 100 metr bo'lsa, ya'ni umumiy masofa 250 edi. Demak, uni S1imiz 100 metr bo'lsa, uning qolgan qismi 150 metr bo'ladi. Ya'ni 150 metr. Uni esa V2 tezlik bilan o'tgan. Demak, V2 bu yerda 30 metr taqsim sekund bo'ladi. Mana shu yerda demak
o'rtacha tezlik so'ralgan. V o'rtacha. Demak, formulasi V o'rtacha teng S1 plus S2 mahrajda T1 plus T2. Demak, S1 plus S2 vaqtlar yo'q. Demak, vaqtning o'rnina S taqsim V formulasini qo'yishdan foydalanamiz. Demak, T1 bo'lgani uchun mana bu yer S1 bo'lingan V1 bo'ladi. Plus mana bu yer S2 bo'lingan V2 bo'ladi. Suratda 100 plus 150 mahrajda S1 100 taqsim V1 20 plus S2 150 mahrajda V2 30. Demak, surati 250, mahraj 100 ni 20 ga bo'lsak 5 bo'ladi. Plus 150 ni 30 ga bo'lsak 5 bo'ladi. Demak, 250 ni bo'lamiz 10 ga. Demak, 25 metr taqsim sekund bo'ladi. Yigirma besh metr taqsim sekund. Tak. 13-chi masalada D javob. Demak, 12,5 chiqqan. 100 metr chiqdi. Qolgan qismida esa 13-chi masalada 30 emas, qolgan qismidagi tezligi 10 metr taqsim sekund ekan. Demak, almashtirib mana bu yer 10 bo'ladi. Tak, shunda demak bu yer ham 10 bo'ladi. Bu yer 150 ni 10 ga bo'lsak, mana bu yer 15 bo'ladi. Keyin 15 ga 5 ni qo'ysak, bu yer 20 bo'ladi. Demak, nollar qisqarsa, 25 ni 2 ga bo'lsak, 12,5 metr taqsim sekund chiqadi. Demak, 13 da D javob bo'ladi. 13 14-chi masala. Jism umumiy harakat vaqtini birinchi 5 dan 1 qismida 20 metr taqsim sekund, ikkinchi 5 dan 3 qismida esa 10 metr taqsim sekund. Qolgan vaqtda esa demak, 14-chi masalani yozib olamiz. Umumiy harakat vaqtini birinchi 5 dan 1 qismida, demak T1 teng 5 dan 1 qismi, ya'ni 5 dan 1 qismi T taqsim 5 bo'ladi. Demak, 20 metr taqsim sekund tezlik V1 teng 20 metr taqsim sekund tezlik bilan o'tgan. Ikkinchi 5 dan 3 qismida, ya'ni ikkinchisi T2 teng 5 dan 3, demak 3 T taqsim 5 vaqtda 10 metr taqsim sekund tezlik bilan, ya'ni V2 teng 10 metr taqsim sekund. Qolgan vaqtda esa 30 metr taqsim sekund tezlik bilan yurgan. Demak, V3imiz 30 metr taqsim sekund bo'ladi. Demak, qolgan vaqtni ham topib olsak, demak T3 bu yerda T taqsim 5, 3 T taqsim 5, ya'ni qolgan qismi ham T taqsim 5 bo'ladi. Ya'ni bularning uchisini qo'shganimizda, ya'ni T ga teng bo'lishi kerak. Demak, o'rtacha tezlik so'ralgan. V o'rtacha teng S1 plus S2 plus S3. Buni bu yerda T1 plus T2 plus T3 teng.
S1 o'rniga V1 T1 plus S2 o'rniga V2 T2 plus S3 o'rniga V3 T3 mahrajda T1 plus T2 plus T3 bo'ladi. Demak, suratda V1 o'rniga 20 ko'paytiramiz, T1 o'rniga T taqsim 5. Qo'shamiz V2 10 T2 3T taqsim 5 plus V3 30 T3'imiz T taqsim 5. Mahrajni umumiy T deb qo'ysam bo'ladi. Nimaga desa, ya'ni bu umumiy vaqt T ga teng. Ya'ni T taqsim 5, 3T taqsim 5, T taqsim 5 ni barchasini qo'shsam T kelib chiqadi. Endi buni hisoblab olsak, demak 20 bilan 5 qisqarsa bu yerda 4, ya'ni bu yerda 4T plus 10 bilan 5 qisqarsa bu yerda 2, 2 3 ga ko'paysa 6, ya'ni bu yerda 6T plus 30 bilan 5 qisqarsa bu yerda 6, shu bu yerda 6T bo'ladi. Mahrajda ya'ni T bo'ladi. 10 16, demak 16T mahrajda T. Demak T lar qisqarsa javob 16 metr taqsim sekund. 14 16, ya'ni B javobda turibdi. Demak, 15-masala. Avtomobil 300 km yo'lni 3dan 1 qismini 1-2 soatda, qolgan qismini yarmini esa 1-6 soatda bosib o'tdi. Butun yo'l davomidagi o'rtacha tezlik 50 km taqsim soat bo'lishi uchun avtomobil yo'lni 3-qismini qancha vaqtda bosib o'tishi kerak? Demak, avtomobil 300 km yo'lning, demak, umumiy yo'l S umumiy teng 300 km ga teng ekan. Yo'lning 3dan 1 qismini 1-2 soatda. Demak, S1imiz, demak 3dan 1 qismi bo'lsa, bu 300 kilometrni 3dan 1 qismi demak 100 kilometrga teng bo'ladi. Ya'ni 300 ni 3dan 1 ga ko'paytirsak 100 bo'ladi. Shuni 1-2 soatda, demak T1 teng 1,2 soatda o'tgan. Qolgan qismining yarmi. Demak, qolgan qismi, demak umumiy masofa 300 km edi. Ya'ni birinchi S1 masofamiz 100 km bo'lsa, uning qolgan qismi 200 km bo'ladi. Qolgan qismini yarmini esa 1,6 soatda. Demak, qolgan qismi 200 km edi, uning yarmi desa 200 ni yarisi, demak 100 km bo'ladi. Demak, S2miz 100 km ga teng ekan. Uni T2 teng 1,6 soatda o'tibdi. Butun yo'l davomida o'rtacha tezlik berilgan ekan. Bu o'rtacha teng 50 km taqsim soat. Shunday bo'lishi uchun avtomobilning 3-qismini qancha vaqtda bosib o'tish kerak? Demak, bizdan T3 so'ralyapti. V o'rtacha teng S umumiy mahrajda T1 plus T2, ya'ni 3-qismi ham bo'lgani uchun mana bu yerda T3 bo'ladi. Endi V o'rtacha tezligimiz 50 teng S umumiyimiz 300, T1imiz 1,2, T2 1,6 ga teng plus T3. 300 ni 50 ga bo'lsak, bu yerda 1, bu yerda 6 qoladi. Endi 1 teng 6 mahrajda 1,2 ga 1,6 ni qo'shsak 2,8 plus T3. Endi proporsiya qilsak, demak 2,8 plus T3 teng 6. Demak, T3 teng 6 minus 208. Demak, 3,2 soat. Demak, yo'lning 3-qismi 3,2 soatda o'tgan ekan. Demak, B javob bo'ladi.
16 oxirgi masala. Moddiy nuqta ABCD trayektoriya bo'ylab harakatlanadi va A nuqtadan D nuqtaga 4 sekundda keladi. Moddiy nuqtani ko'chishga nisbatan o'rtacha tezligini aniqlang. Demak, A nuqtadan D nuqtaga 4 sekund vaqtda keladi ekan. Demak, T teng 4 sekund bo'lsa, ko'chishga nisbatan o'rtacha tezlik. Demak, V o'rtacha teng S ko'chishni T vaqtga bo'lishim kerak. Demak, bu uchun menga ko'chish kerak bo'ladi. Ko'chish esa boshlanish nuqta bilan oxirgi nuqtani tutashtiruvchi kesma bo'ladi. Ya'ni mana bu kesma ko'chish bo'ladi. Mana shu yer S ko'chishga teng. S ko'chishga teng. Demak, bu yer 3 metr bo'lsa, mana bu yerni qandaydir x deb olamiz. Demak, 3 ga x ni qo'shsak, S ko'chishga teng bo'ladi. Demak, S ko'chishning o'rniga x plus 3 mahrajda t yozamiz. Endi x ni qanday topamiz? Ya'ni bu yerda to'g'ri burchakli uchburchak bo'lgani uchun, ya'ni Pifagor teoremasidan foydalanamiz. 4 ning kvadratiga x ning kvadratini qo'shsak, 5 ning kvadratiga teng bo'ladi. 4 ning kvadrati plus x ning kvadrati teng 5 ning kvadrati. X ning kvadrati teng 5 ning kvadrati minus 4 ning kvadrati bo'ladi. X ning kvadrati teng 5 ning kvadrati 25 minus 4 ning kvadrati 16 teng 9 bo'ladi. Demak, x ning kvadrati 9 bo'lsa, x teng 3 bo'ladi. Ya'ni mana bu yer 3 metr ekan. Demak, x ni o'rniga 3 qo'yamiz. Plus 3. Vaqt 4 sekund. Demak, 6 taqsim 4. Demak, 1,5 metr taqsim sekund bo'ladi. Demak, D javobda berilgan. Shu bilan 5-mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi keyingi video darslarda, ya'ni 6-mavzuning ideya yechimlarini qilamiz.